Hello all of you, it's me, your English teacher, Azizbek, from channel Lesson Online. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, bugungi ingliz tili darsimizni boshlasak. Bugun men sizlarga ingliz tilidagi eng asosiy bo'lgan mavzulardan biri bu to be fe'li haqida tushuntirmoqchiman. Shuning uchun diqqatingizni do'stga qaratib, yaxshilab tushunib olishga harakat qiling. Qani bo'lmasam boshladik. To be fe'li. Bu to be fe'lini o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, bu bo'lmoq degan ma'noni anglatadi. Bo'lmoq yozib qo'yamiz. To be fe'lining asosiy 3 ta formulasi bor, ya'ni ular am, is, are. Aytamizda? Bularni aytadigan bo'lsak, birlik shaxsda va ko'plik shaxsda keladi. Birlik shaxsda, ya'ni singular form and plural form. Birinchi shaxs birlikda first person in singular form, second and third. Birinchi shaxs, ikkinchi shaxs, uchinchi shaxsga bo'la olamizda. Bularga M is A ketadi. Bu M is A nima? O'zi aslida bu M is A tarjima qilinmaydi, lekin uni biror shaxsni yoki narsani tasvirlayotganda, biror shaxsni millatini, yoshini, u haqida sifatlayotganimizda ishlatamiz. Yoki biror narsani rang ro'yi, maza ta'mini aytayotgan paytda o'sha is M is A ni ishlatsak bo'ladi. Bu M is A fe'li albatta ega bilan birgalikda keladi. Qarab turamiz. Birinchi shaxs birlikda o'zbek tilida ham xuddi shunday narsalar bor. Birinchi shaxs birlik, ikkinchi shaxs birlik, uchinchi shaxs birlik deb bor. Xuddi shundaylar ingliz tilida ham shunday. Birinchi shaxs birlik I. Bunga to be dagi am ishlatiladigan. Ikkinchi shaxs birlikda you. Bunga are qo'shimchasi va bu joyda he, she, it deb keladi. Bularning ma'nosi o'zingiz bilgandek u degan ma'no, ya'ni I am, you are, he, she, itga faqat bitta qo'shimcha, bu ham bo'lsa is qo'shimchasidir. Bu birliklar uchun. Endi shuni ko'plik shaxsga o'tadigan bo'lsak, barchasiga biz, sizlar, they. Bularning barchasiga faqat bitta to be ishlatiladi, u ham bo'lsa are qo'shimchasidir. Darsimizni boshida aytganimizdek, am is are tarjima qilinmaydi, faqat sizlarni tushunishingiz uchun qanday bir so'z bilan tarjima qilib qo'yishimiz mumkin. Aytaylik, men o'quvchiman yoki men o'qituvchiman. I am a teacher. Men o'qituvchiman degan so'zning ma'nosi am bo'lyapti. O'zi aslida tarjima qilmay, faqat sizlarni yodingizda qolishi uchun aytyapman. I am a teacher. You are a teacher. He is a teacher. She is a teacher. It is a pencil. Yoki bo'lsam, it is a blackboard. Va hokazo. Biz o'qituvchilarimiz bo'lsa, we are teachers. You are teachers. They are teachers. Demak, am, is, are shakllari shunday. Men sizlarga hozir gap yozib tushuntirishga harakat qilaman. Avval doskamizni tozalab olsak. Sizlar ushbu keltirgan misollar orqali darsimizni yana ham yaxshi tushunib olishingiz mumkin. O'shaning uchun I am ga bir misol tuzaylik. Aytaylik, hozirgi aytganda siz ko'proq o'quvchilar men o'quvchiman yozamiz. I am a pupil. Mana bu joyda to be fe'li am bo'lmoq. I am a pupil. Men o'quvchiman. Ya'ni men o'quvchidirman degan ma'nodagi am shu. Endi
sen o'quvchisan yoki siz o'quvchisiz degan bo'lsak you are a pupil. Shunda shunday holatda, ya'ni sen o'quvchisan, san degan ma'noni o beryapti. O'zi asl tarjima qilmaydi dedik, lekin tushunish uchun aytyapmiz. Endi he. Buning qaysi qo'shimcha edi? Albatta is. Demak, bu yerda he, she itni o'zingiz bilgandek, ruslarda bor, mujskiy rod, jenskiy rod degandek, inglizlarda ham shunday, he o'g'il bolalar uchun nisbatan u deb ataymiz, qizlar uchun, ya'ni ayollar uchun she, narsa buyumlar uchun it. Biz hozir faqat he ga keltiryapmiz. He is a pupil. Mana shunday holatda keltiradi. Endi shularni biz ko'plikka tuzadigan bo'lsak, ko'plik shaxslar qaysilardir? We, they, are, we, you, they da. Aytaylik. We are pupils. Nimaga s qo'shilib qoldi? Chunki ko'plik shaxslar mana bu a degan ma'noni o'zimizchaga tarjima qilib ko'raylik. Biz o'quvchilarmiz. Larmiz deganda ko'plik bo'lganda mana bu joydagi noaniq artikul yo'qib ketadi. Lar degan qo'shimcha s qo'shimcha bo'ladi. We are pupils. Endi sizlar o'quvchisizlar. Sizlar o'quvchisizlar yoki bir boshqacha ma'nodan kelishimga aytaylik, your hozir gapimizni yoza olamiz. Your are pupils. Ana, endi birorta do'stimizga yoki bo'lsa, biror kishiga aytyapmiz, ular o'quvchilar deydigan bo'lsak, they are. Xuddi mana shunday gaplarimiz tuziladi. Ushbu to be fe'lini biz mukammal o'rganishimiz kerak. Shuning uchun bu mavzuni qayta-qayta kitoblardan, daftarlardan, har jurnallardan o'qib turishimiz kerak. Chunki ingliz tilining eng asosiy grammatikasi shu to be'dan keyin boshlanadi. Shu to be'ni yaxshi tushunib oladigan bo'lsa, keyingi mavzularni tushunishimiz juda ham oson bo'ladi. Xo'p, bu hozir oddiy darakka bo'ldi. Faqat pupil so'ziga aylan gap tuzdik. Endi siz qo'shishingiz mumkin pupil o'rniga doctor, doktor, teacher, o'qituvchi, ota, ya'ni dada, I am nima deymiz? A father, men dadasi bo'laman deganda. Yoki bo'lsam, bu kompyuter, it is ga tuzishimiz mumkin, it is a computer va hokazo. Bu oddiy darakka. Endi shuni savol shakliga qiladigan bo'lsa qanday bo'ladi? So'roq shakliga o'tkazish uchun juda ham oson. To be fe'li egadan oldinga o'tib qoladi-da, gapimiz xuddi o'shunday davom etib ketaveradi. Aytaylik, shuni o'zidan o'zi yaratiladi-da, boshqatdan uchirmaylik. Qarang, I am a pupil. Men o'quvchiman. O'zbekchada m qo'shimcha yozib bo'ladigan bo'lsa, bu so'roq shakliga aylanib qoladi. Ya'ni qarang, I am a pupil. Men o'quvchiman. Men o'quvchiman m bo'lsa, so'roq shakliga aylanadi. Endi inglizlarda xuddi shunday bir oson yo'li bor. Mana bu m, ya'ni to be fe'lini oldiga olib qo'yamiz. Egadan oldinga o'tib qoladi. Birinchi o'qiymiz. Am I a pupil? Men o'quvchimanmi? Bo'qoldi. Bo'l, uzr savol. Oxiriga so'roq belib qo'yibmiz, mana so'roq bo'ldi. Qolganlari ham xuddi shunday. Oldiga o'tadi. Are you a pupil? Sen o'quvchimisan? Va gapirayotganda urg'u ham o'zgaradi. Masalan, oddiy o'qiylik. You are a pupil. Sen o'quvchisan yoki siz o'quvchisiz. Savol berayotganda urg'u ham o'zgaradi. Ya'ni gapirish tempimiz deymiz, urg'usi ham o'zgaradi. Ya'ni savol qilishimiz kerak. Are you a pupil? Are you a pupil? Sen o'quvchimisan? Deganda bo'lish kerak. Qolganlari xuddi shunday. Is oldiga o'tar ekan. He is a pupil. U o'quvchi. Is he a pupil? So'rayapsiz. Is he a pupil? U o'quvchimi? Aniq shunday. Qolganlari ham xuddi shunday. Are we pupils? Are you pupils? Are they pupils? Mana shunday holatda so'roq shakli bo'ldi. Albatta oxiriga qo'yib qo'yamiz bunday qilib. Endi bu so'roq shakli bo'ldi. Endi inkor shakli bo'lsa qanday bo'ladi? Inkor shakli ya'ni
bo'lishsizlik. Ya'ni biror narsa darak gapni bo'lishsiz shaklda. Aytaylik, xuddi shu so'zimizdan chiqib ketmaymiz-da. I am a pupil. Men o'quvchiman. Am I a pupil? Men o'quvchimanmi bo'ldi. Ana endi inkor qilyapsiz, bo'lishsizga aytiryapsiz. Men o'quvchi emasman deyishimiz kerak. Aytaylik, I am not a pupil. Ushbu to be fe'li, ya'ni am, is, are shu so'zlardan keyin not qo'shimchasini kirgizib qo'yadigan bo'lsak, bu inkor shakliga aylanib qolar ekan. Misol keltiramiz. I am sizlar yozayotganda orasiga qo'shib yana yozishingiz mumkin. I am not. Mana. I am not a pupil. Men o'quvchi emasman. Qolganlariga ham shunday. Joyga ham not. Mana. Hammasiga notni qo'yib chiqdi. Demak, bu inkor shakli. Bir o'qiyamiz. I am not a pupil. Men o'quvchi emasman. You are not a pupil. He is not a pupil. We are not pupils. You are not pupils. They are not pupils. Demak, tushunarli bo'ldi. Hop, oddiy darak shakli birinchisi, so'roq shakli. Demak, to be'ni oldiga olamiz ekan. Üçüncü şekli bu inkar şekli demek to be'den keyin yine qo'yib qo'yadigan bo'lsak o'sha nima deydi? Bo'lishsiz shakli o'tib qoladigan. Sizlar yana bir qo'shimcha bir ma'lumotni aytib qo'yishim mumkin. I am deyapsizmi? I am ni qisqartma shakli bor ekan. I am. Mana bunday so'z kelsa xijolat bo'lmang, bu I am so'zining qisqartmasi. Keyingisi you are. Mana bunday holat. He is. Hop. Keyingisi. She is ham xuddi shunday. Apostrof orqali. It's ham. It isni qisqartmasi it's. Keyingisi we are deb olsa we apostrof re qo'shilib qolsa bo'ldi. We, we are o'qilishda we are ketadi. You are ne olsa, bana bu joyda keldi, endi bir sizler köklü şahsda kelyapti. Va eng oxirgisi. Mana bunda holatda. Bu qisqartma shaklida. O'qiyotganda ham o'qib ketishimiz mumkin. I am emas, I am. You're, he's, she's, it's, we're, you're, they're. Tushunarli bo'ldim? Hop. Yana bunga nimalarni qo'shishimiz mumkin? Siz albatta biz hozir sizga tushuntirishimizda faqat pupil, ya'ni o'quvchi so'zini bilan misol keltirdik. Bu joyda siz hamma narsani qo'yishingiz mumkin. Faqat bu insonga tegishli emas. Aytaylik, it is a red. Bu qizil. Xuddi shunday. It is a black. Qarang, it mana bu joyda it, it's a black. Bu qoradir. Ha? Shunga qarab tur. Biror narsani tasvirlayotganda hammasini aytishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, inson o'zini yoshini aytayotganda I am 20. Men 20 yoshdaman. Yoki I am 20 years old. Men 20 yoshdaman. Shunga o'xshash. Demak, to be fe'lini qisqacha sizlarga tushuntirishga harakat qildim. Ushbu darsim sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta ushbu lesson online kanaliga obuna bo'ling. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz ushbu darsimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmachasini bosing va do'stlaringizga ham yuborib turishni unutmang. Sizlar kelgusida qanday darslarni ko'rmoqchisiz? Sizlar shu xohlagan mavzularni o'zingizning fikringizni kommentariyada qoldirib qo'ying. Albatta men uni o'qib, xudo xohlasa sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Hammangizga omad.